Bizni Toychoq dushdan chiqmaydigan bo'lib qoldi, e. Yi, sigaret chekyaptimi? Hozir somsaxonaga sovus qilaman. Dada, o'lib qolaman shekilli. Chekasan, hayvon, yana bir marta chekki, boshqa narsa chekasan. Ha, hayvon, shuncha boylikni kimga qoldiraman? Bir hunar ham o'rganay demaysan. Qishloqqa olib borib itni ishlataman seni. Yurma yoqqa qo'y. Dada, men sizga arava emas, mani big'illatib ishlatyapsiz. Men sen qo'yag'iga Xonsaroyni fazo loyihasida 22 oylik muddatli to'lovga white box holatda uy olib qo'yibman. Dada, arava topaylik. Mang'illama, hozir aravani o'rtasiga tepaman. Dada, o'tiradigan apparat bor edi-yu. Sen o'rasan, hayvon. Bir gektar turibdi hali. Tez-tez o'r. Nodirbek o'g'lim, обед ga chiq. Ye. O'g'lim обед ga emas, shomga chiqar shekilli. Nodirjon o'g'lim. Nodir, tur, ishga yaramayapsan, seni sportga olib boraman, o'g'lim. Ketdik, dada. Dada, men yomon qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, мужик bo'lasan, meni o'g'limsan, давай bos. O'g'lingiz o'lib qolmaydimi ish qilib? O'lib qolmaydi, sport bilan shug'ullansin. Opam, bolangizni bo'ynisini yo. Qo'ya surtib qo'yamiz, yaxshi bo'lib ketadi. Quloq ham kirib ketibdimi? Shu qo'lni kim tigi yomonda? A jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. I ana qo'rqmas kelyapti. Bakir, iting nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. Qo'shni domkrat yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. Qanaqa damkirat? Almashtiring. Bo'ldi, rahmat. Qo'shni, qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni bar shinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. Yamalarni-chi, ko'rdim nimasidan o'tib ketadi. Oma yomonini ishlatyapsiz ekanda. Charchamang, qo'shni. Rahmat. Yo'q, qo'rqmas, haqiqatdan kuchli, ha. Hech narsadan qo'rqmaydi. A, kakras kelib qolding. Kam to'pgani bor ekan. Mana. Ha, hamma вес iga qarabdi, to'g'rimi? Ustoz, qo'limizni tushirib chiqsak maylimi? Sevdiyorni qo'ltig'i gapiryapti. Nodir, hozir she'r aytgan chiqasan, esingdami? Ha, esimda, esimda. Ketdik. Ketdik. Go'zal qizdek o'ziga orolar berib, suluv qizdek onangni. Bolalar, bugun bitirib kechamiz-u, raqsni big'illatmaymizmi? Qo'yag'isini chiqarib yuboramiz. Ketdik. Esdalikda endi nima deysizlar? Bolalar, mana so'nggi qo'ng'iroq ham zo'r o'tdi. Endi выпускной ga bir xil qilib kiyinaylik. Давай. Tarixda bunaqasi bo'lmagan bo'ladi. Давай, давай. Ketdik. Hurmatli obunachilar, mana bugun bitiruvchi 9 A sinf o'quvchilariga чётко qilib лук qilib berdik. O'zinglar ko'rib baho beringlar. Faqat mana bu akamizga размер to'g'ri kelmadi. Bolalar sal kichkina emasmi? Ya, xavotir olma, выпускной gacha 5 kun bor, ungacha tug'ib olasan. Aka, toza tabiiy asal olasizmi? Yo'q, kerak emas. Aka, ariyani to'zitib o'zim olib kelyapman. Qarang, chaqib tashladi. Yo'q, kerak emas. Ona arisi ham bor ichida. Oy, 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 ona arini qidirib kelishibdi. Oy, oy. Iya, yangilikni qara. Xonsaroyning Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 15 ni to'lab, uy xarid qilishingiz mumkin ekan. Zo'r ekan u. Bolangizga hunar ham o'rgatay demaysiz. Хотя бы sportga boring. Dada, Ana, daydingiz keldi. Dada, daftarim tugagan ekan, mashinangizda dars qildim. Dada, mana kapoti bilan mana u taraflarda matematikadan dars qildim. Mana bu tarafida odam va uning salomatligidan dars qildim. Ertaga mashinangizni berib tursangiz, ustozimga uy vazifani ko'rsatardim. Qo'yag'i signal berma. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. Sen odam bo'lmaysan sen. Joningga tegdi. Nima qilding mashinani? Yur oldimga tush. Sportga beraman seni. Bolangiz hozir oyog'ini sindirib qo'yadi. Dada, raqib tayog'ini balevoy tortib sindirdim, lekin nimagadir meni oyog'im og'riyapti.